Jannat makon o'lkamizdagi Peru badavlat boboyu momolarimizga, o'z oilasining baxti bo'lgan otayu onalarimizga xullas barcha-barchangizga assalomu alaykum. Muhabbat sehridan mast bo'lgan yigit o'qizlarimizga ham, qalbi faqat shirchoyga payvast qadrdon muxlislarimizga ham assalomu alaykum deymiz. Azizlar, chorshanbani murod baxsh kun deyishadi. Aynan shu go'zal, faizli orzularga boy kunda sizlar bilan ko'tarinki kayfiyatda ko'rishib turganimizdan g'oyat shodmiz. Aziz muxlislar, erta tongdan biz sizni kayfiyatingizni ko'tarish, dillaringizni xushnud qilish maqsadida ko'plab surprizlar hozirlab qo'yganmiz. Surpriz deysizmi, Aziz? Albatta. Aytgancha, Karina aka, bu siz uchun ham surpriz. Albatta, men uchun bu surpriz. Chunki men dasturimiz rejalaridan biroz bexabarman, lekin bilasizmi, Aziz, surprizlarni qabul qilish juda ham yaxshi ko'raman. Xo'sh, bu qaysi surpriz bugun? Keling, sirni ochmaylik. Avval fitness daqiqaga navbatni beraylik. Tetiklashib olamiz, Karina aka, unutdingizmi? Unutdim, uzr. Azizlar, demak, bizda fitness daqiqa sahifasi. Mashqlarni biz bilan birgalikda bajarishni unutmang. Karina aka, tetiklashib oldingizmi? Ha, albatta, tetiklashib oldim, e'tiborni jam qilib oldim. Axir biz hozir studiyamizga ilk mehmonimizni taklif qilamiz. Ha, aytgancha, siz tomonidan va'da qilingan surpriz ham aynan shu mehmon bo'lsa kerak, to'g'rimi? To'g'ri topdingiz. Kim ekanligini topishga urinib ko'ring endi. Shirchoy yorqin lahzalarga boy. Demak, dasturimizda manaman degan sevimli, iste'dodli serqira san'atkor kimni aytay? Taxminlaringiz, Karina aka. Laziza, iltimos, badan tarbiyadan so'ng tanimizni yaxshilab qizdirib olaylik. Keling, meni yurtdoshlarimizni asabini qizdirmaylik. Aytib qo'ying. To'g'ri aytasiz. Muxlislarimizni kuttirish albatta yaxshi emas. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, dasturimizning bugungi mehmoni, xalqimizning sevimli san'atkori, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Sevara Nazarxon. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz dasturimizga. Assalomu alaykum, Karinjon. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Marhamat. Sog' bo'linglar. Yaxshimisizlar, qalaysizlar? Yaxshi, rahmat. Muxlislar bilan ham salomlashamiz. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Karina aka, salomdan keyin. Shirchoy. Mazali shirchoy. Sahnaga birinchi chiqishingiz esingizdami, Sevara? Necha yoshda edingiz? Esingizda qani, Karinjon? Qachon bo'lgan ekan? Yo, bundan oldim. Unga hali yetib borish kerak. Bolalik, ayniqsa o'sha bog'chada. 3 yoshimda qanaqadir qo'shiq aytganimda bulbulcha degan xor bo'lardi. Haligacha ham bor, Shermat Yormatov degan ajoyib ustozimiz. O'sha paytda Musqaymoq degan qo'shiqni aytib bermoqchi bo'lgan edim, lekin o'sha musqaymoq ham yerga tushib, qani yana boshqatdan qidirib, boshqatdan olib kelib, 3 soat kutib, hamma bolalar endi anu kayfiyatim buzilib sal. Lekin o'shanda juda ham qattiq taassurotlar bo'lgan. Ijodiy faoliyatingizni siz dutorchi qizlar ansamblida boshlagansiz. Eshitganmiz. To'g'ri. Sideris bilan ham eshitganmiz. Sideris endi mayli, o'z yo'liga, lekin dutorchi ansamblida ishlaganim endi uni aytib berishim shartmikin, yo'qmi, chunki sal qiynalganman. Chetroqda o'tirib, ular endi hammasi yoshi kattaroq ustoz, biz esa
студент пайтамас, отырып, секингіні чәліп, намадыр курсатып. Лекін кейінчәлі бұл материалам жүдәм кәтті-кәтті ярдан берген. Тасыр қылген. Өзге қас мактап. Мактап бұген, тұрысы. Өзімам ойлам оды. Келін айны күрлердегі еңгеліклер құсысты сұбатлайшысек. Біздегі малымотарығы қарагенді концерт дастурығы тәргерлік ормақта. Сіз тәргерлік жарайонлары қандай болмақта? Репетиция жарайоны жүдем адды. Репертуарды қошықлар, еңге қошықлар болады құдақылысы. Бірнешті кеге ең яқшы көрген тіңілі өтшіларымыз үшін яқшы көрген қошықларымыз болады албатты. Біркем дүния ұлғын саватаным, чөнкі өзімізге бұ қошықлар жүдем қадырлы. Хич қанақы шоу, масовкалайын болмейді, қапы болмейсілі. Чөнкі біздің мақсат бір мұлақат, өші тіңілі өтшіларымыз білін ба сұфатлы мұсиқы. Севара Пабласму, сіз ічуадызда бір нәрсеге гуақ болдым ке, күзатыш давамыда клиплар тасвірге алынеткенді қам, жүдейам аддилік, кемтарлік білін, ва ең асасісі бірінші орынды бұ қонанданың ічрасыге, ұны махаратыге, ва албатта қошықны матыныге етібар қаратасыз. Қайсы бір артист, мана шунда бір мұхым нәрсеге етібар бермейді. Бүгінгі күнде шоу-бизнесте көп тапшы. Менімше хаммасы, өзгеше. Албатта матын сөздерге кімдір ұшырасып. Мен мысалы ұшырасмаймын шайырлар білен. Көпінше шайырлар білен контакт фақат телефонда болады. Оша адамлар білен қаренке біз досмыз. Олар білмейді. Мен сөздерін ұстан ішлап, бастақарлық қылып, тайор мусиқаны, тайор күйіні көрсатаман дейді. Өшенге бұ нәрсеге албатта кәтті назар тұтамыз. Ең мұқымы өзізі талантыз. Авазингіз, ба сізні мұнасабат өші профессияге. Қанды өзізі тұтсез, қанчалі білімдар бөсез, қанчалі інтілсез, шүнчалі енді меваны еғаласы. Бүгінгі күнді жүдейен банд айарсыз. Бұндан ташқары қазір өзбек айарлары нафақат айлы мехріге асы, бәлкі дәвләт ва жамаат ішлерді қан фаал іштірак ететкен шақслар, ең асасисы онасыз. Фарзантларыз білен бірге мультфильм тамаша қылышке бақыт ачыртасы ма? Өзі мультфильм севаман бар көм, мен өзі кішкені боламан. Кішкен тайларымы аламыз, кеттік, атланамыз өші. Гәтті экрандегі мультфильмі көріп, өзгече тасуратты. Мазза қылып тасуратларын алып, отырамыз. Өшен үшін біз мультфильмге садықпыз. Өліміз кей намайш етілген бұл мультфильм, бәлі жаларымызге жүдейем, жүдейем, манзур болды. Өзіңген жүдейем мақыл болды. Бір жарайын ядымге түшіп кетті айын дақиқаларда, «Этраф 2015» тәрлова. Ұлығым сан ватаным қошығы білін. Қандай қыс қылген сөй сіз? Қаммамыз Мұхаммад Юсуф есілеген дұрмыз. Өші қамма тарихи лафқалар ішіде, қошылды ішіде. Бары бірам біләсімі, енді біз адамыз. Ештіп, қанақадыр көзгем яш келеді тұрысы. Чүнкі ватан, ана ер, айнықсы өзім үшін. Жүдем қадырге етамен, чүнкі ақырғы пайтты тез-тез барып келішлерім көп болыпты. Біләсім балалігімден арзу қылардым, арзумге еттім, құдайға шүкір. Бұяғыға енді ойлаймын, қачан дамалар кәмін, деп. Бір қыл пайтлады ойланып қоламын. Ең әсасисі барчамыз ватанымызды севамыз, доғыры ма? Бұ ватан қақыдайы қошығыларыны күйләш, ғырғай етіш, бұ инсанге өзгече фақыр ифтихар қысыны берәді менімші. Мұқлисларымыз айынды дақиқаларда Өзбекистан Республикасы қызмат көрсеткен артист, Шырчай дастурының әзіз мехманы Севара Назархандан жанлы ижра күтшімақты менімші. Сөзлер білен біргелікті, чүнкі ішана мәнкі сөзлерні білесілер. Әлбәтті. Шадын күнім гүл отген сен, нолын күнім юп әткен сен, Юзім басып езінге, сенгілім дейм анамны, Илағым сан ватаным, өзіңсен. Сен шахлар асманларгә,
ya. Karina ki yoshli keslingmiz. Tegib turgan chinoram o'zingsan. Ota desam qizim de, bosh egib turgan o'sing. Ulug'imsan vatanim. Bilasmi? Lazixon sahnada bo'lmaganimda shu qo'shiqni nimagadir xirg'oya qilishni yaxshi ko'raman. Baland ovozda emas, juda ham sekin ovozda va birgalikda, bilasizmi? Karina aka, jo'r bo'lishingiz mumkin. Ha, bo'ldi. Men Sevaraga hozir jo'r bo'lmoqchiman. Oshxonamizda jo'r bo'lmoqchiman. An'anamiz bor, ko'rsatuvimiz an'anasi bor, bilasiz? Ko'rsatuvimizni kuzatib borasiz. Shirchoy ko'rganmisiz o'zi? Ko'rganman. Ha, juda ham yaxshi. Internet orqali. Demak, siz bilasiz, har bir ko'rsatuvimizga, dasturimizga tashrif buyurgan mehmon albatta biz uchun, nafaqat biz uchun, tomoshabinlarimiz uchun yengil, foydali va tez tayyorlanadigan nonushtani tayyorlab berish kerak. Men emas faqat. O'zimiz qarashtiramiz, yordam berib turamiz. Qo'shiq aytishga jo'r bo'la olmadik, lekin oshxonada albatta sizga yordamchi bo'lamiz. Birgalikda Shirchoy dasturining oshxonasiga yo'l olamiz. Qani ketdik. Ketdik. Azizlar, guvohi bo'layotganingizdek, biz ayni daqiqalarda mehmonimiz bilan birgalikda Shirchoy dasturining oshxonasidamiz. Sevara opa, foydali nonushta sahifasida bizga, muxlislarimizga qanday nonushtani tavsiya etasiz bugun? Shiringina. Shiringina. Yengilgina buterbrodlarni hozir biz qurib beramiz sizlarga. Tayyorlab beramiz. Demak, biz yordam berib turamiz, Sevara. Kerakli bo'ladigan masalliqlar. Tuxum, pishloq, sosiskamiz, o'simlik yo. Va baton. Ko'kat, tuxum. Harakatlarimizni boshlaymiz. Men yordam beraman. Ishni o'zingiz kesasizmi? Ishni qo'l yuvishdan boshlaymiz. Mana. Marhamat. Harakatlarimizni tez-tez qilamiz. Rahmat. Sevara opa, muxlislarimiz yangi kliplarni kutishmoqda menimcha. Bugungi kunda bu borada yangiliklar bormi? Tasvirga olish jarayonlari ketyapti deb biz eshitdik, bilib qoldik shunday ma'lumotni. Sizlardan oldin o'zi klipda anaqa o'sha jarayonda bo'lganman. Bir kun sevilmoqlik qo'shiq emas, yaratilmoqda kelgan ikkinchisi. Uchta olganmiz, Lazixon. Sevilmoqlik, bilarsan. Va uchinchisi bar bilan bilmaysizlar. Chunki yangi qo'shiqlardan biri. Uchinchisini hozir aytaman. Men mana shu boshlanishdan keyin. Hop, tuxum chaqamiz. Nechta? 2ta. 2ta aytadim. 2ta aytadi hozircha. Hoppa. Hoppa. Mana 2ta tuxumni chaqdik. Endi nima? Endi bizga aniq instrumentlar kerak. Qaysi instrumentlar? Gitara, dutor nima kerak? Tuxumni atalab olish uchun maxsus anjom bor. Men yordam berib turaman. Men yordam berib turaman. Tuz, tuzimiz bormi? Bor, hamma narsa bor. Oshxonamizda. Biz endi tez ovqat qilishimiz kerak. Qani pichog'imiz bormi? Demak, tez kunda. Bor, bor, bor. Uchinchi qo'shig'imiz kunlarim. Hech qaysini bilmaysizlar, xudoga shukr. O'shani eshitib baho berasizlar. Chunki surpriz ham bo'lish kerak-ku qanaqadir. Ozgichasi. O'zi bugun ko'rsatuvimizda Lazizaxon rosa menga va'da qilganlar, surprizlarimiz bor, surprizimiz bor. Karina aka sizga yoqadi. Mana yana bir bilmagansam, bu Sevara siz ekan. Hozirgi surprizimiz ki, o'shani kesib berasiz. 5ta. Aynan 5ta sosiskani kesib o'raymi yoki 2tasi yetarli? 2ta yetadi. Hurmatli bekajonlar, aziz teletomoshabinlar, e'tibor qiling. Biz yana bir bora kerakli bo'lgan masalliqlarni ta'kidlab o'tamiz. Tuxum, pishloq, sosiska, o'simlik yog'i, non. Ana endi Sevara opam pishloqlarni qirg'ichdan chiqarib olmoqdalar. Yeb tashlaymiz qaysidir. Qolganini. Sevara, Sevara, Sevara. Rahmat. Nega repertuaringizda aynan ko'pincha sokin, sokin qo'shiqlar? Eshitmagan ekansiz hech narsani. A, o'zingiz yashirib yuribsiz-ku, yaxshi ham eshitmadingiz degan. To'g'rimi? Qarang, yangi ashulalar. Shunaqa gapni aytadim-a? So'z isboti bilan konsertda bahraman bo'lishim mumkin. Albatta, niyat qilamiz. Siz ham kelasiz endi. Albatta, oldin lekin nonushtadan bahraman bo'lamiz, to'g'rimi? Albatta, albatta. Sevara opa, o'zi qanday taomlarni sevib iste'mol qilasiz? Umuman qaraganda juda mevalarni yaxshi ko'raman. Olma deysizmi? Banan. Limon deya ham sevamiz. Anor deya ham yaxshi ko'ramiz. Anor, oh. Yengilgina ovqatlar bo'lsa bas biz uchun. Masalan, ichamiz. Osh sevamiz. Parhez tutasizmi? Parhez, parhezni tutmaymiz, chunki bizani hayotimiz o'sha yengilgina ovqatlarga boy. Nima uchun parhez tutamiz? Kerak emas. To'g'ri aytasiz, Sevara opa, chunki har doim harakatda bo'lgan insonga ortiqcha parhezlar ham menimcha shart emas. Siz tutganmisiz parhez bo'lgan hayotingizda? Nimaga? Nima orqali? Chunki farzandli bo'lganimda ortiqcha vazn to'plab olganman. Shunda darhol o'zimga kelishimga to'g'ri kelgan va sevimli bo'lgan, sevib tanovul qiladigan ba'zi bir taomlardan voz kechish
ge to'g'ri kelgan. Masalan, qaytib keldimi hozir endi? O'sha yildan kelgan? Yillardan kelgan? Albatta, albatta. Ana pishlog'imizni qirishdan o'tkazdik. Juda ham tez qilar ekansiz hamma narsani. Endi bu pishlog'ni nima qilamiz? Pishlog'ni pirojnikga qo'shamiz, to'g'rimi? Siz menga hozir nima o'rgatyapsizmi? Yo'q, yo'q. Bu o'zingiz boshqacha olib keting. Endi biz nima kerak? Qoshiq kerak. Pishlog'ni olamiz. Aha, qoshiqni bersiz. Qo'shamiz. Tush ham kerak, to'g'rimi? Tushimizga. Sosiskalarimiz bilan birgalikda. Endi kim sosiska yaxshi ko'rmasa, qo'shilmasligi mumkin. Tabga ko'ra. Demak, tushunarli. Odatda oshxonada u yoki bu yumushni bajarayotganda qo'shiq xirgoya qilib bajaradim. Qani boshlaychi? Ayniqsa, ayniqsa Sevara Nazarxon bo'lsa. Albatta. Ishonasizmi? Eng yaxshi ko'rgan qo'shig'im bu jimjitlik. Jimjitlik? Jimjitlik degan qo'shiq. Menimcha muxlislarimiz ham jimjitlik qo'shig'ini eshitishmoqchi emas. Ular yo'q muhabbat ketdik bu yerdan taronasini kutishyapti. Jimjitlik deganingizda kimga aytdingiz? Lazizaga aytdingizmi? O'zimga aytdim. Ha. Yo'q muhabbatga kelgan bo'lsak, jonimiz bilan. Sizlar menga yordam berib turasizlar. Ovozingiz emas, ovozingiz kerak emas. O'zim bo'laman. Lekin qana. Biz o'ynab turamiz. Qo'ldan kelgancha. Hozir. Mana Lazzaxon. Mana gitara chalib turar ekansiz. Tak. Qanday chaladi buni? Bu perkussiya deb turib berib turasiz. Sizniki. Ovqat kim qiladi? Nonushtani kim qiladi? Sevara opa. U bu bola biladi. Oy yuzidan nur yog'di, simsim. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Shirin tushlar ko'rsin. Sevgilim, yur muhabbat ketdik bu yerdan. Biz ketsak yer kengayib qolar. Suluq zo'r osmon ham sal enkayib qolar. Bir qora ko'z jilmayib qolar. Karim boy, nonushtamiz. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Tan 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 tan. Hey, na qildim ey. Yuzlarin sevbom dedim. Sevara, sizga topshiraman buni. So'rama aslo. Bu dunyo shunday bevafo. Tum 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 tum. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Na qildim men yuzlarin sevbom. Ovqatlar zo'r. Aybim ne deb so'rama aslo. Bu dunyo shunday bevafo yur ketdik shirchoy o'zim bilan yur ketdik yana ikkita qo'shiq qo'ying. Mana tayyor ham bo'ldi ovqatlarimiz. Zo'r bo'ldi. Hamma oshxonasida Sevara Nazarxon jonli ijro etib turdi. 5 baho. Amalladim. To'g'risi. Bir nima bo'ldi lekin. Ana zo'r bo'ldi, ovqatimiz ham tayyor. Ovqatimiz ham tayyor. Ovqatlab olamiz hozir. Sevara opa, bu Laziza, siz ko'katni anaqa qilib turing, to'rab turing ko'katni. Xo'p bo'ladi. Men o'zim bu yerdan berasiz, turib turing savollaringizni berib. Demak, ushbu nonni o'rtasidan bo'lib chiqamiz va maxsus aralashmani joylashtirdik, to'g'rimi Karin aka? To'pa to'g'ri. Endi ikkinchi tarafini o'g'irib olamiz nonushtamizni. Klip tasvirga olingani haqida yuqorida ta'kidlab o'tdik. Qaysi klipmeyker bilan, rejissyor, operator, ijodiy guruh haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. O'zi yaxshi ko'rgan komandam Timur Primkulov degan yigitimiz. Qarangki, uni familiyasi mening erim bilan familiyasi bir. Familiyadosh demak. Primkulovlar. Bir ekanda. Mana. Liboslar bo'yicha kim ishladi? Liboslar umuman yo'q. Ishonasizmi Lazzaxon? Faqat ko'ynaklar. Ko'ynaklar. Ko'ynaklaru ovozlar, musiqalar. Sevara, nahotki hech qaysi dizaynerlar bilan hamkorlik qilmaysiz. Nimaga endi? Mana shu ko'ynak mana masalan Saida Amir degan qizimiz tikib berganlar. Juda ham bir yagonam, do'stim. Inson sifatida yaxshi ko'raman. Juda ham tartibli, tikishda ayniqsa. Agarda bu iforlarni, ya'ni taomni isini muxlislarimizga yetkazib berish imkoniyati bo'lganida edi. Menimcha ular ham hozir borib
Bu taomning isidan keyin oshxonada mana shu kabi nonushtani tayyorlashga hozirlik ko'rgan bo'lar edilar. Demak, Sevara Nazarxon o'ziga sodiq bo'lgan holda tuxumni ham nonanaviy tarzda mana bugungi ko'rsatuvda bizga tayyorlab beryaptilar. Demak, tayyormi? Siz orqalidek, qarinjon? Ha, albatta, biz endi yordam berib turamiz. Mana shularni o'chirib qo'ysak, Sevara opa, qisqagina blitz intervyu sizdan olishga muvaffaq bo'lamiz ayni daqiqalarda. Sevgan rangingiz? Qora. Oq deylik, oq. Oq va qora menimcha, to'g'rimi? Liboslarda ko'p qora ranglar. Qora, oq. Qora, oq. Insonlardagi siz qadrlaydigan fazilatlar. Avvalambor poklik, kamtarlik. Va juda yaxshi ko'raman odamni yumor yuqori bo'lsa. Yumor. Eng yaxshi ko'rgan fasl. Kuz. Kuz. Kuzni sevaman. Kuzni men ham sevaman. Oltin kuz. Yosh ko'rinishingizning siri nimada? Hech narsa qilmayman. Maza qilib uxlab olaman vaqt bo'lganda. Shu bilan birgalikda safarlar. Asosan safarlar beradi mana shu. Yoshligimda, a? Yangi taassurotlar. Havo o'zgarishi menimcha inson salomatligiga yaxshi ta'sir qilsa kerak. Muvaffaqiyatingizni kaliti nimada deb hisoblaysiz? Avvalambor ota-onangizga quloq solish, mehnat, tinimsiz bo'lsa, undan ham zo'r va bilimga intilish. Bilimga intilish. Juda ham yaxshi. Sevara, tinimsiz mehnat qilish uchun bilasizmi nima qilish kerak? Yaxshi ovqat yeyish kerak. Mana nonushtam ham tayyor. Keling, ustidan ko'katlarni tashlab qo'yib, bezatib qo'yamiz-da endi. Hop. Mana beraymi? 1 2 3. Bir zumda taomimiz hozir u nozir bo'ldi. Ana endi tatib ko'rsak ham bo'ladi-a? Ana nonushtamiz tayyor. Oling. Rahmat. Bo'ling salom. Kim mehmondan bo'lsin, mehmon. Albatta. Eshityapsizlar? Menda shir choy bor. Juda ham shirin. Mazali. Mazali. Juda ham. Sevara opa, Karinaga yoqimli ishtaha, osh bo'lsin deymiz, juda ham mazali. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, shirchoy dasturi davom etadi. Ko'rsatuvimiz davomida siz uchun ajoyib musiqiy taronani havola etish niyatimiz bor. Marhamat, qarshi oling. Siz uchun maxsus. Oling, Sevara, oling. Sevara opa, bizga ma'lumki, muxlislar e'tiboriga yangi albom havola etish rejangiz bor. Bor. Va nihoyat. Va nihoyat albom qanday nomlanadi? Bu albomimiz, men hozir aytaman. Menimcha, menga ham o'rgating deb nomlanadi shu. Bobur Bobomurod yozgan so'zlari. Matn. Endi musiqa biz. Nechta qo'shiq o'rin oladi albomingizdan? 11 ta, 12 ta qo'shiq bo'ladi. Musiqasini o'zingiz yozgan qo'shiqlar bormi? Biz Mozart emasmiz, Beethoven emasmiz, lekin endi harakat qilamiz o'zimizcha. Shunchaki oddiygina Sevara Nazarxonmiz, to'g'rimi? To'g'risini aytsam, oddiygina. Menimcha hamma meni oddiygina deb biladi. Balkim xarakterim o'zgacha, lekin kuchligina. Hammamiz kuchlimiz. 3 kun, bilasizmi? Siz ham Forum saroyida 3 kun konsert. 3, o'zi 1 kun xohlayman, xohlardim. 1 kun yaxshi ko'raman. Muxlislaringiz barcha yangi qo'shiqlaringizdan bahramand bo'lish imkoniyatiga ega bo'lar ekanlar, yoki miks qilinganlari ham bormi? Barcha emas, lekin 5 ta yangi qo'shiq. 6 ta qo'shiqlarimiz o'sha tinglovchilarga xudo xolisa taqdim etamiz. Ular bilan birgalikda qaysidir qo'shiqlarimiz bari bir ham noma'lum bo'ladi. Internet tarmoqlarida Sevarani etno pop va negadir rok xonandasi deb ta'riflab berishyapti. Yomon hazil kesha bu bola. Etno pop hamda rok. Sizni yo'nalishingizning nomi nima o'zi? Musiqa. Musiqa. O'zi vaqt o'tgandan keyin qanaqadir umuman ahamiyat bermas ekansiz. Rok, folk. Duetlar haqida so'ramoqchi edim. Albomda, konsert dasturida duet bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Chunki O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Rashid Xaliqov bilan ijro etgan duetingiz Bir kam dunyo teleseriali uchun hit bo'lgan, juda ham chiroyli chiqqan. Bugungi kunda duet etish niyat bormi? Duetlar bo'ladi, lekin ikkitagina. Faqat xorijlik san'atkorlar. Yo'q, unaqa demayman, iltimos. O'zimizda ijodkorlarimiz bisyor. Ko'p, lekin bisyor bo'lganim bilan ikkita katta duetlar bo'ladi. Juda ham ajoyib insonlar. Sir bo'lmasa.
چه بزده سرلان یخش کورشده کنسرت لگه اند اوترسید سرگه هم اخشمیده کیگن اینچالی کپنچه مخلص دارمز یخشه هیچ کم گاید بیرش مایده بیمالالی شوانش ممکن برنچسه شخریار بلان برگلیکده چونکی او نه فقط ریپر بلکم جده هم سیزگیر آدم اوزنین دنیاسه بار جده هم چخور باشانه حرکت کلامز چقه بیرشگه چونکی جان دی اجراده بر برم اوزگیچه و برابرم باشقچه بولر که سیوارپا بزده اجایب صحیفه بار بو صحیفه مز میخمادن سوال دیب ناملندم دستورمزنی اولگی ساننی میخمانه مخارتلی استعدادلی اکتیور امید اسکندرف مخلیسلرمزگه سوال بلا مراجعت اتگنیدلر من اوش بو سوالنه خاضر یادگارشگه حرکت کلمن بو اصلده خزرت نوایدن جنباق عروز وزنه ده یازلگن اکن ساد دلشترب سوزلی بیرشگه حرکت کلمن اونه تل اتکر بولگرلگی سببلی اغزگه تخته قاکشگان، اونا کنچالی کتاب کلاسنجیز، شونچالی کوچ غیرت بلند اشلر اکن. 70-70 رقم مزگه، کوچیلی که مخلص لر مزدم، جواب لر کلگان. دیماک 17-78 مخ، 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 مخ. یوق مخ ایماس میانم چه؟ 78-92 رقم نیم ایگس، بو تیشادیب جواب بیربتلر. 74-81 رقمی تماشابینلرمزدن کلگن جواب میکروفون میکروفون 88-87 رقمنینگ ایگاسی بو تیمر دیبدیلر قانداي قیلیب تیمر بولیشی ممکن بیلمادیم 88-72 48-94 یانه 17-71 میخر میخر لیکن بیرینچی جواب جودا ام یوقدی منگه ناتوری بولسا ام مخ مخ سر جواب کی؟ من شو جواب بودیم. سر نیمچه دیما که مخ تو رو جواب بولش ممکن. جدا هم یک یابته بود جواب. بله من کی اش اونو ناتورید کنم. لیکن مخ. نیکی ناتور. نیکی ناتور. بلکه تو رو بولش ممکن. لیکن سیز آب منده. اون دی بولسه. این تو رو با آنخ جواب نه بلش چون امید اسکندرفتن یازب آلنگر ویدیو لواخگه ات بارمز نقرتامز مرحمت. Savolning javobi albatta bu belkurak. Buni qarang Karin aka, topishmoqning javobi belkurak ekan. Meni hech ham xayolimga kelmagandi, to'g'risi belkurak bo'lishi mumkin. Shunaqa birinchi javob yoqqan edi menga. Juda yaqin bir-biriga lekin belkurak mix. Sevara opa, endi siz muxlislarimizga o'zingizni savolingizni berishingiz mumkin bo'ladi. Aziz tomoshabinlar, savolim bor. Savolim qisqa. Sevgiyalam qo'shig'imga klip qaysi mamlakatda suratga olingan? Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, eng to'g'ri va aniq javobni bilsangiz, albatta 70-70 raqamiga SMS yo'llang. Sizning javoblaringiz biz uchun juda ham muhim. To'g'rimi, Karin aka? Juda ham to'g'ri. Sevara, siz bilan suhbatlashish juda ham maroqli, lekin vaqt oliy hakam. Albatta, tashrif uchun minnatdorchilik izhor etamiz. Ayni daqiqalarda dunyodagi eng ezgu va samimiy tilaklarni yurtdoshlarimizga, muxlislaringizga yo'llash imkoniyati bor. Sizlar bilan Lazizaxon, Karen, juda ham bir ajoyib boshlovchilarsizlar. Niyatlarimiz bitta bo'ladi. Solik Nasriyla, o'zingizga juda ham yaxshi qaraylar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yana uchrashguncha. Sizni oldinda kutayotgan qizg'in ijodiy jarayonda omad yor bo'lishini tilab qolamiz. Yana bir bora Shirchoy dasturida xush ko'rdik deymiz. Shirchoy yorqin lahzalarga boy. Karin aka, biron nima yasab ko'rganmisiz? Nimani nazarda tutyapsiz? Hunarmandchilik qo'lingizdan keladimi, demoqchi edim. Keling, Laziza, navbatdagi mehmonimizni tanishtiraylik. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, bizning galdagi mehmonimiz O'zbekiston Respublikasi Badiiy akademiyasi a'zosi, O'zbekiston xalq ustasi, Mehnat shuhrati ordeni sohibi, misgar, kandakor Masjidjon Madaliyev. Assalomu alaykum, xush kelibsiz dasturimizga. Rahmat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar, birodarlar. Studiyamizda xush ko'rdik, marhamat. Shirchoy dasturidan Shirchoy. Rahmat. Masjidjon aka, hunarmandlar asosan
sulola vakillari bo'lib, o'zlarining ajdodlarini ishini davom ettirishadi. Sizda ham shunday bo'lganmi? Albatta, bizda ham shunday. Bizi ota-bobolarimiz hammalari shu miskarlik, kandakorlik sohasi bilan shug'ullanishgan. Bu bizga 300 yillik tarixga ega. Men bularni bir 7-chi avlodlari hisoblanaman. Kandakorlik, miskarlik san'atini hozirgi vaqtda buni qayta tiklab, rivojlantirib, o'zbek millatimizni, xalqimizni milliy madaniy boyligi bo'lgan bu san'at asarlarini yana xalqimizga yetkazish, shu har bitta oilada bu narsalarni bo'lishligi, yosh avlodlarimiz bundan foydalanishlari, bularni ota-bobolari qanday buyuk san'at asarlarida choy ichishgan, mehmon kutishgan, bular hammasi xalqimizni bir milliy boyligi hisoblanadi. Necha yoshingizdan buyon shug'ullanyapsiz miskarlik bilan? Dadam rahmatli, yonlarida biz yoshlikdan birga o'tirardik ish jarayonlarida. Shu qachon qo'limiz bolg'a ko'tarishga quvvatimiz yetgan buyondan boshlab miskarlikni boshlaganmiz. Bolg'a olib berib turing, uni olib berib boshqa qiling deb shunaqa yonlarda doim olib o'tirardilar. Biz hatto o'zimizda hali yoshlik davrimizda bu narsani yasashga, boshqaga qurbimiz yetmagan taqdirda ham faqat bizning ko'zimiz pishib borgan. Miskarlikka o'rganish birinchi mashg'ulotlari qanday? Shu madanni har xil shaklga kiritish, katta-katta imoratlarni loyihasini chizgandek, bunga ham albatta shunaqa chizgular kerak bo'ladi. Andaza olish kerak bo'ladi bunga. Ya'ni naqsh uslublarini, naqshlarni bir qog'ozga tushirish. Chunki bu biz yasayotgan buyumlarni shakli bir notekisda bu bir xilda bas. Shuning uchun mana har dumaloq bo'ladi, har xil yoyma bo'ladi. Bularda har bittasiga ko'zda bo'lib olamizda qayerga nima tushishligini. Shunga qarab qo'lda chizib chiqiladi buni. Bu naqsh uslublari o'zimizni shu qadimiy o'sha Temuriylar yoki bir Boburiylar davridagi san'at asarlarini naqshlarini tiklash va buni hozirgi zamonga bog'lash. Lekin buni hozir zamonga bog'lab turib, bu naqshni asosini yo'qotish emas. O'sha qadimiy uslubda turgan naqshni hozirgi zamonga bog'lash. Qaysiki ko'rganingizda hech kim ajrata olmaydiki, bu hozirgi yangi naqsh boshqa deb-da o'ylashadi, bu o'sha qadimiy uslubda ishlangandi. Aynan siz faoliyat yuritayotgan sohada maxsus maktab tashkil etilgan, to'g'rimi? Ustoz va shogird an'analari qanday davom etmoqda bugungi kunda? O'zbekistonda buni ko'p maktablari bor. Buxoro, Xorazm, Toshkent, Farg'ona naqqoshlik maktablari bo'lganda qadimda. Bu narsalarda men hozirgi vaqtda ko'p shogirdlarni tayyorlab, yoshlarga bilim berdik, buni uslublarini o'rgatdik, boshqa qildik. Hozirgi kunda juda ham ko'p yoshlarimiz mana Farg'ona vodiysida, Navoiy viloyatlarida, Toshkent shahrida bir qancha shogirdlarimiz hozirgi vaqtda shu kandakorlik ishlari bilan shug'ullanib kelishmoqda. Seremoski texnika, texnologiya taraqqiy etib bormoqda va albatta shu kabi bizning milliy anjomlarimizga ehtiyoj qanday bo'lar ekan degan bir o'rinli savol tug'iladi albatta. Hozirgi vaqtda shunaqa texnika rivojlangan bir vaqtda butun bizi xalqimiz o'zini qadimiy shu milliy madaniyatini iloji boricha qandaydir ommalashuv ketyapti. Keyin o'zlarini uylarida ham saqlashga harakat hammalari. Bizga ko'p kelishadi, bizga shundan yasab bering, shundan qilaylik, men qizimni chiqaraman, to'yiga beraman. Albatta, sovg'a uchun juda ham chiroyli. Albatta, chunki bu ham qadrli, ham qiymatli. Ham qadrli, ham ota-bobolaringizning ruhiyati ko'rinib turadi, sezib turasiz bu narsalar bo'lgan vaqtida. Maktabingiz bor ekan, ustozlik qilar ekansiz, to'g'rimi? Har bir kasbning, har bir hunarning ustoz yashiradigan sirlari bor. Siz ham yashirasizmi? Ustani shogirdlari yoki farzandlarini ichida shunga e'tiqodi kuchligi, shuni keyinchalik ham davom ettirib ketuvchi shunaqa shogirdlarga yoki farzandlarga bu narsalar qoldiriladi. Qarang, Karina aka, naqadar chiroyli, naqadar go'zal. Mana shu kabi san'at asarini yaratish uchun ustadan qancha vaqt talab etiladi? Endi bizda shunaqa bir san'at asarlari bo'ladiki,
Masala bitta buyumni bir yillab ham qilishingiz mumkin. Buni bir oy, ikki oyda ham qilishingiz mumkin. Pokistonda shunaqa bir yig'ilish bo'ldi. Pokistonda 50 yillik yubiley bo'ldi. Shunda biz ham taklif qilishdi. Siz u yerda yutuqni qo'lga kiritganingizdan xabarimiz bor. Shunda bo'ldiki, bu yerda butun sharq mamlakatlaridan qatnashdi hammalari. Hunarmandlar ham keldi shunda. Bular birinchi o'rinda menga berishdi oliy mukofotini. Anjuman bo'ldi. Anjumanda endi butun san'atkorlarning san'atlarini mulohaza qilish, qanaqa bir-birlari bilan almashish, san'atshunoslar nima qiladi shunda? Nimaga O'zbekistonga berildi bu san'at? Shunaqa endi qiziqadi-ku bular. Shunda bir san'atshunos aytdilarki, biz O'zbekistondagi ustamizni san'at asarlarida Bobriylar davridagi san'at asarni buzilmagan holda ko'rdik. Oho. Deb shunaqa dedilar. Naqadar ajoyib. Masjidjon aka, bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, respublikamizda o'tkaziladigan ko'plab tanlovlar, jumladan Sharq taronalari xalqaro musiqiy festivali, qolaversa e'tirof tanlovi uchun maxsus mukofotlar beriladi, to'g'rimi? G'olib insonlarga, ya'ni statuetkalar. Ularni ham siz tayyorlaysiz. Albatta, bir qancha yillardan buyon shu Sharq taronalari shu prizlarini, statuetkalarini biz ijodxonamizda tayyorlanadi. Shu biz yasagan prizlarni taqdim qilishadi. Uni ko'rib biz ko'p o'zimizni qilayotgan ijodiy ishlarimizdan xursand bo'lamiz. O'zbekistonimiz doim tinch bo'lsin, osoyishta bo'lsin. Xalqimiz o'zini go'zal milliy madaniyatini doimo e'zozlashsin, bundan bahramand bo'lishsin. Yoshlarimiz ham shunaqa bir go'zal san'at asarlariga shunday hunarlarda egallashga va bularni yana kelajak avlodlarga yetkazishda tilakdoshman hammalariga. Sog' salomat bo'lasiz. Rahmat. Studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun, maroqli suhbatingiz uchun rahmat. Dasturimizga kelib turing, biz faqat xursand bo'lamiz. Rahmat. Karina aka, kutilmagan sovg'alarimiz sizga manzur bo'ldimi? Yoqqanda qandoq. Men ham, tomoshabinlarimiz ham maza qildik, lekin vaqtimiz juda tez o'tdi-da. Karina aka, dono xalqimiz asalning ham ozi shirin deydi. Yana ozgina yuz sozgina degan naql ham bor. Bo'lmasa shu sozgina joyida xayrlashamizmi? To'g'ri, chunki hamma joyda, hamma sohada me'yor bo'lgan yaxshi. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, bugungi kuningiz serfay, sermazmun o'tsin. Sozgina surprizlar kun davomida sizni tark etmasin deymiz. Doimo sog' bo'ling, tabassum qiling, faqat yaxshilikni sog'ining. O'zimizning millida ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.